Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana yosh avlod kanali. Sizlar bilan navbatdagi video darsida ko'rishib turganimdan mana nihoyat xursandman. Bugungi videomiz Android Studio darslari haqida bo'ladi. Bugungi videomiz Android Studio'ni o'zi bilan tanishish va undan birinchi dasturimizni ishlatib ko'rishni o'rganamiz. Bu videoning davomini kanalimizda 100 ta obunachi yig'ilgandan so'ng davom ettiramiz. Shuning uchun ushbu videoni to'xtatib, bunga like bosib va kanalga obuna bo'lib qo'yishingizni unutmang. Xo'sh, avvalo biz Android Studio'ni ochib olamiz. Buni ustanovka qilishni men ming bor uzr sizlarga hozir qanday ustanovka qilish va ularni to'llarini yuklab ko'rsatib bera olmayman. Bu hozir meni kompyuterim kuchsiz, shu joydan ham to'g'risi ancha sekin, shu joyga yetib olish uchun ham ancha naqa qilgan, ter to'kkanman to'g'risi. Buni qanday ustanovka qilishni men описаниеga ссылка qoldiraman, batafsil shundan ko'rib o'rganishingiz ham mumkin. Xo'sh, biz burada biz Android Studio oynasini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda Main Activity Java bo'limi bor. Bu biz hozir biz Java'da ishlayapmiz. Yangi dastur, yangi men birinchi dastur deb nomlangan yangi o'zimizga nima desa bo'ladi. Xullas yangi dastur yaratganmiz Android fayl. Bu mana bu Java'da yozilgani, bu esa XML. Bu XML bo'limiga o'tganimizda biz Java'dan ko'ra ancha tushunarliroq ko'ramiz bu yerni, ya'ni bu yerda biz kod yozib o'tirmasdan barcha bitlarni yoki tugmalarni bu yerdan tanlab, bu yerga tushirib olib yozsak ham bo'ladi. Bu Android Studio'ning ancha qulay tarafi va bu sizni Java va C++ tillarini bilmasdan turib bu ishlashingizga ham yordam beradi. Lekin biz YouTube kanalimizda bu haqida dasturlash kurslarini chiqarganmiz. Buni siz ko'rib borayotgan bo'lsangiz, bu umuman Java bilan C++ hech qanaqa muammo tug'dirmaydi va bu yerda split kod bo'limlari bor. Split bo'limida ham bu bo'lim ham XML kodlar mavjud. Kodda faqatgina XML. Bu yerda XML'da mana Hello World bor. Bu Hello World ushbu joydagi mana bu Hello World. Buni biz masalan salom dunyo qilaylik o'zbekchasini yozib. Va biz ana salom dunyo deb yozdik. Va chap tarafga qaraganimizda bu yerda quyidagi oyna bor. Bu yerdan biz mana bu yerda Android yozuvi chiqib turadi. Bu yerdan biz project bo'limiga o'tsak quyidagi joy ochiladi. Bu yerda bizning fayllarimiz bor. Bu yerda biz o'zimiz yozayotgan fayllarimizni ishlaymiz shu yerda. Biz keyingi videomizda ko'rsatib o'taman. Va endi yuqorida panellar, file, edit, view, navigation, code, analysis, refactor, build, run tools, VCS, window help bo'limlari mavjud. Faylda biz yangi fayl yaratish, uni ochish, profile debug qabul qilib olish, yangi recent, ya'ni recentni ochish, ya'ni project faylni boshini ochish, projektni yopish, uni tahrirlash, strukturalar o'zgartirish, saqlash qilishimiz mumkin. Biz endi hozir ushbu joyda Android Studio'yimizni ishlatishimizdan oldin, ya'ni dasturimizni ishlatib olishimizdan oldin avvalo uni sozlab olishimiz lozim, ya'ni Gradle va Android SDK'larni. Siz ustanovka jarayonida bu ustanovka jarayoni soddaroq metadi. Buni siz bo'ladi. Ustanovka qilinganidan so'ng agar sizda internet bo'lmasa, sizda Android va Gradle, Android SDK va Gradle bo'lmaydi. Android SDK ni o'zi kompyuter ochib beradi, sistema o'zi ochib beradi. Buni ochish uchun settings bo'limida appearance and behavior
System settings'ten mana Android SDK bo'limiga o'tsak, bu Android SDK nima qilib beradi? Bu kompyuteringiz, kompyuterda shu Android Studio'da yozgan Android dasturingiz shu qaysi versiyalarda ishlaydi? Androidning qaysi versiyalari? Bu yerda biz API 32 7 6 5 5 51 4 4 KitKat Ver 4-4, 4-3, 4-1 versiyalarını yüklab olganmiz. Sizler ham şu versiyalarını yüklab olishingizni tavsiya etgan bo'lardim. İnternet kompyuteringizga ulanganda şu bu yerda garajga qo'yilmagan versiyalarni siz o'zingizga xohishingizga qarab joylashingiz mumkin. Nega biz buni joylab yozib chiqdik? Meni telefonimning versiyasi 7, lekin men 6-5 larni nega skechat qilib chiqdim? Buning sababi eng katta ya'ni 7 versiyagacha 4-1 dan 7 versiyagacha barcha versiyalarda ishlashini bildiradi bu. Bu esa dasturingiz ancha professionalligini bildiradi. Keyingi qadamda biz buni belgilab chiqdik va keyingi qadamda biz bu yerdan build execution va deploymentdan kirib bu yerdan build toolsning ichidan Gradle'ni topamiz. Gradle'dan bir yerde Gradle Home yani sketchup qilinadigan Gradle tool'ga uy topib beramiz ve bir yerdan avtomatik Android Studio default JTK'ni tanlab qo'yamiz ve apply'ni bosamiz ve sizda oyna ochilib ruxsat berishingizni so'raydi ve ruxsat beramiz ve barcha fayllar yuklana boshlaydi. Yuklangandan sonra biroz kutasiz ve bu holatga kelganidan sonra siz o'zingizni telefoningizdan ushbu dasturingizni qanday ishlayotganini va qanday ishlashini ushbu virtual tashqari o'zingiz bilib olishingiz ham mumkin. Buni siz kompyuteringizga telefoningizni ulash orqali amalga oshirasiz. Avvalo siz USB'ni olib kompyuteringiz bilan telefoningizni ulaysiz. Va men mana ulab oldim. Endi keyingi qiladigan ishimiz. Men screenshotlarda ko'rsatib turaman. Telefoningizni olasizda yuqoridan pastga panelni tushirib, bu yerdan Samsung telefonlarida quyi bu yerda boltni rasmi, ya'ni nastroyka bo'limi mavjud. Bu yerdan nastroyka bo'limidan telefon haqida bo'limini topib, uni ichiga kiramiz. Va bu yerdan dastur haqida ma'lumot bo'limiga o'tib, bu yerdan release raqami ustiga 7-8 marotaba bosamiz va bizga ishlab chiqaruvchi opsiyalari chiqqanini xabar bildiradi va bosh menyuga o'tganimizda pastda ishlab chiqaruvchi opsiyalari degan bo'lim mavjud bo'ladi va bu yerga kirib, biz bu yerda opsiyalarni ichidan sozlash bo'limi ichidan USB vositalari degan joyiga buni yoqib qo'yamiz va biz kompyuteringiz telefon bilan ishlashi uchun, ya'ni ushbu dasturni telefoningizda ishlatib berishi uchun bu bizga kerak bo'ladi va bundan so'ng yuqorida mana bu yerda device bo'limida mana menda paydo bo'ldi. Agar sizda paydo bo'lmasa, bu yerni bosib troubleshoot device connections ni bosib telefoningizni saqlab olishingiz mumkin. İnternet yorug'i bo'lsa, telefoningizga to'g'ri keladigan drayverlarni kompyuteringizga ham yuklab oladi. Va biz dasturimizni ishga tushirib ko'ramiz. Va ishga tushmoqda. Mana boya tortgan Gradle'larimiz ham ishga tushyapti. Mana starting Gradle daemon deyapti. Buni siz biroz kutasiz. Barcha tekshirishlar oxiriga yetguncha kutasiz. Bu kompyuteringizning kuchiga bog'liq. Meniki hozir bu uzoqroq davom etishi mumkin. Va mana boshqa tekshirishlar yakunlandi. Menda bu 2,5 minut davom etdi va mana telefoningizga yaratgan dasturingizdan
maxsus so'rovnoma ketadi va siz bunga ruxsat berishingiz kerak va mana install deyapti telefoningizga dastur yuklanmoqda. Va mana ustanovka ham qilib bo'lindi va mana dastur ochildi. Men sizlarga buni ekraningizga chiqarib beraman. Va mana birinchi dastur Salom dunyo deb chiqdi. Va bizni dasturimiz muvaffaqiyatli ishladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling. Video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalga obuna bo'ling. Hamma xayr, sog' va salomat bo'ling.